kimyoviy muvozanat oltmishinchi test besh butun olti gramm sis buten ikki izemerlanishi natijasida bir yuz oltmish sakkiz joul issiqlik yutildi ushbu jarayon muvozanat konstantasini aniqlang demak sis buten ikki aytaylik a modda bu hali organik moddalarni organikani o'tmagan o'quvchilar ham bu masalani bemalol ishlashi mumkin sis buten ikkini a modda deb belgilang va trans buten ikkini b modda deb belgilang mana tenglamasi ham berilgan yonida bir bir koeffitsiyenti bir bo'ladi a dan b hosil bo'lish tenglamasi endi ushbu tenglamadan bir yuz oltmish sakkiz joul issiqlik yutilibdi demak minus bir yuz oltmish sakkiz jol quda bo'lishi kerak bu issiqlik yutilgan jarayonda a delta ashda bo'lsa plyus bo'lishi kerak ho'p bir yuz oltmish sakkiz joulni birinchi bo'lib kilojo' olishimiz kerak buni mingga bo'laman demak nol butun bir yuz oltmish chiqadi bu agar delta ashda bo'lsa agar quda bo'lsa minus minus 168 yuz oltmish sakkiz nol butun bir yuz endi b modani konsentratsiyasi b modani hosil bo'lish issiqligi o'n biru ikki a moddaniki esa yetti reaksiyanikini topish uchun b moddadan a moddani ayirish kerak ya'ni o'n bir u ikkidan yettini ayirish kerak hosil bo'lgan moddadan ayriladi reaksiyaga kirishadigan modda bu yerda chiqadiki demak reaksiyani entalpiyasi to'rtu ikki to'rtu ikki kio endi mana buni hozircha o'chirib tursam ham bo'ladi bu reaksiyani entalpiyasi endi buni quga o'tkazadigan bo'lsam endi minus to'rtu ikki quvga teng bo'ladi kiloj bu delta ashda delta h bu entalpiyada ya'ni chunki bizga moylar entalpiya berilgandi o'n bir ikki yetti va to'rtu ikki chiquvdi bu delta ashda demak endi bir moil agar a modda reaksiyaga kirishsa to'rtu ikki issiqlik yutilishi kerak lekin minus bir yuz oltmish sakkiz yutilyapti tenglama bo'yicha demak molni topishim mumkin minus bir yuz oltmish sakkiz bo'lingan minus to'rtu ikki minuslar demak qisqaradi va bir yuz oltmish sakkizni to'rt nol butun bir yuz oltmish sakkizni to'rtu ikkiga bo'ladigan bo'lsam agar nol butun nol to'rt chiqadi nol butun nol to'rt bu mol taqsim ha bu molni o'zi molni o'zi demak nol butun nol to'rt mol reaksiyaga kirishi kerak a moddadan dastlab bizga berilgan beshu olti gramm si ikki demak beshu olti gramm deak endi bu bu yerda formulasini bilishimiz kerak mol topish uchun buuchun demak s 4 H8 bo'ladi formulasi umumiy formulasi buni xohlagan biron bir malumot ma'lumotnomadan topishingiz mumkin endi buni massasini topadigan bo'lsam agar ellik olti malyar massasi gramm taqsim mol beshu oltini bo'ladigan bo'lsam ellik oltiga nol bir mol chiqadi dastlab nol bir mol bo'lgan 0,04 ta reaksiyaga kirishib ketgan demak qoladiki muvozanatdi 0,06. bu demak reaksiyaga kirishgani bu dastlabkisi va bu muvozanatdagi konsentratsiyasi hozir buni o'chirib qo'yaman endi 0,04 reaksiyaga kirishgan bo'lsa b dan ham hosil bo'lgan 0,04, bu dastlab yo'q edi -da nol edi mvozanata nol qoldi endi km topish uchun b moddani konsentratsiyasini a moddaga bo'lish kerak ya'ni 0.04 butun bo'lingan nol butu yoki bo'lmasam 1 taqsim bir yarim deganday de. yoki bo'lmasam 2 taqsim uch deganday bu yerda agar qisqartiradigan bo'lsam buni 2 taqsim uch chiqadi km barobar ikki -bar taqsim uch d variant